Hech kim sizga aytmagan TDM настройка lar part 1. Videoni saqlab qo'yish esingizdan chiqmasin. Adashib deb qoldi deganlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Videoni shu tugacha ko'rgan bo'lsanglar, qani go. Управление kiramiz, ikkinchisini bosamiz. Bu yerdan ozgina pastroqga tushib, авто aim ikkalasini ham yoqib qo'yamiz. Top TDM'lar ham shunda o'ynaydi. Ya'ni men ham. Salyut, manni bular eskitdan yoqib turgan desanglar, sizlar uchun 3 ta залёт ga reels joylab boraman. Kanalimga obuna bo'lib, подписка tashlab qo'yishni unutmanglar. 100 ta bo'ldim 10 kun ichida, challenge. 30 kun ichida 10 mingta подписчик qilamiz. Men sizlarga tavsiya qilaman, ko'proq turnir o'ynab, kuchli-kuchli TDM'lar bilan mashq qilib, kuchli bo'lishinglarni tilab qolaman. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Absolyut bo'ldi. Meni o'tkazib yubormanglar. Подписка, layk, obuna esdan chiqmasin.